9-sentyabr talabalikka qabul qilingan barcha-barchaning orzu qilib kutgan kuni. Shu munosabati bilan Farg'ona Politexnika institutida bayram dasturi tashkil etildi. Keling, mazkur bayramni sizlar bilan birgalikda tomosha qilamiz. Avvalambor assalomu alaykum. O'zimni tanishtirsam, ismim Jahongir Qurbonovman. Bu yil Farg'ona Politexnika instituti kimyo texnologiyalar fakultetiga davlat granti asosida o'qishga qabul qilindim. Avvalambor prezidentimiz tomonidan bizdek imkoniyati cheklangan yoshlar uchun yaratilgan imkoniyatlardan minnatdormiz. To'g'risi kutmagandim bunday imkoniyatlar borligini. Yaqin kelajakda Xudo xohlasa o'z kasbimni yetuk mutaxassis bo'lishga harakat qilaman.